Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, Shirozuz kanalining yashar demolislari. Bugun 2024-yil 31-avgust haftaning shanba kuni. Demak, Yangiyo'l tumani, Yangiyo'l mol bozori, Buqotara ko'ti, yirik Buqotara ko'ti, yirik buqalar yaqinda joylashgan. Buqalar bugun siyrob, mana ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa, ekranni uzoqlashib, like bilan bo'lsin, kichkina kamdan qoldirasizlar, obuna qo'yamiz, boshladik. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, nomer 1-avgustdan Yangiyo'l mol bozori kelyapti. Zo'rlar olib keldi siz. Aka bular taroziga qo'yilmadimi? Yo'q, yo'q. Taroziga qo'yilmaydi mana. To'r burchak aka bular. Haqqalar did bilan boqilgan zo'rlari kelyapti. O'zingizlar bitta baho beringlar akalar. Gap bo'lsin. Aka bular 600 kg bora, 600 dan oshadi. Qasa qiladi. 600 dan oshadi bular. Oshadi, oshadi. Aniq oshadi. Qayerda mollar? Savdoskini mollar. Savdodan olib keldik. O'zingizni uyda boqamiz. Ha. Yebishni tanijoni so'r. Zo'r aka. Yaxshi bo'ldi. Taroziga qo'yilmagan lekin. Yo'q, yo'q, yo'q. Qancha ros bo'lgan oyog'i? 48 mingdan bermayapmiz, 50 mingdan. Ey, gap. 48 dan bermayapsiz, 50 mingiz olaversiz. Ha, 50 mingiz. Oyog'dasiz. Oyog'da 80 mingdan so'radi. Oyog'ini so'ragan yo'q hali unchalik. O'zingiz 80 mingni so'rayapsiz, 40 mingdan 80 so'rayapsiz. Gap bo'lmaydi. Hurmatli akalar, hurmatli obunachilar, qolamni ko'ringlar, o'zingiz baho beringlar. Mana. 80 mingni so'rashyapti. Osha akalar mana. Mana bu qolamizni ko'rib o'zingiz baho beraverasiz, xudo xolasa. 80 million so'rashyapti, xudo xolasa oyog'ida ham taroziga sotilaveradi. Oga qiziqqanlarga nomer qoldiramizmi telefon raqamini? Sotib ketadi. Sotib ketadi, bo'ldi bo'ldi aka, muammo yo'q, aka gap bo'lmasin. Qolamni ko'rib o'zingiz baho beringlar, tinig'idan zo'rash yetdi. Oga charchamanglar, bozorlarni men kuninglar xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum qorabek. Buqa sotilyapti, xudo xolasa. Taroziga qo'ymadinglarmi? Taroziga qo'yma. Xayrli mol. Savdoski 9. Kuchursun. Tani joni sog'. Yebishi zo'r. Qancha so'rasiz oyoqda aka? 30 million so'radim. 24 million savdosi bo'lmaydi. Ha, 24 ga bermadingiz. 30 so'rayapsiz. Taroziga sotilib yuboradimi aka? Taroziga 42 dan bermayapti. 42 dan. 42 dan bermayapsiz. Ha. Demak, oyoqda ham taroz sotiladi, kelsanglar bo'ldi. Kuchursun mol, yebishi joyda. 4 bo'lsa qo'yiladi. 44 so'rasa qo'yiladi. Chamasi qancha chiqadi aka? 402 kubami? 500 tagi bor. 600 bilan 500 o'rtasida, ha, kelsak joyda bo'ldi. Demak, qiziqqanlarga nomer telefon raqamini qoldiramizmi aka? Ayting nomeringizni. 99 lik. 437 1058. 1058 aloqa chiqasizlar, mana shu bo'lsa ismingiz? Sherzod. Sherzod aka aloqa qilsanglar sotiladi. Charchamang aka, bozorga kiringiz, xayr, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, hormaylar. Kelasi ham ketdimi? Yo'q, inshaalloh sotdim. 50 ming taroz qancha chiqdi taroz? 696 kg bo'lsa sotildi. 50 ming taroz qo'y mana, o'zingizlar baho beringlar. Aka, bu sementali? Tozasi. Tinig'idan zo'rdan so'raganlarga 696 kg buqa 50 ming taroz qo'yildi mana. Gap bo'lsin, bitta zodon qo'yilish uni. Ey, gap bo'lsin. Sigir buqaning tinig'i zo'r. Undan keyingisi angu savdo bo'ladi-da. Yek gap yo'q, angu. Angusi ham gap bo'ladi. Bu ham yil savdo bo'ladi, assalomu alaykum. Qancha bo'ladi aka? Bilmem şu 50 metre olsa da kadar. Toraca koyulmadı mı? Bula kaç yıldır şu an? Koşuyun diyor. 52 koşuyun diyor. Bula 50 kız yıldır ki soğudası bu otta. Akam soğuda koyduğunu kadar kalırız. 50 misi 50 misi kusuyu çıksa bile kadar kalırız. Angusam leke çamamıza bakarken bir çıkar bu 700 kilo tabuda. Ha 700 üstü. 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 700 tepasiga chiqsa xudo xolasa mana shu chiqdi. Navol xudo pulga o'chirdi. Charchamang aka, bozorlardan kelsa kuninglar qoldi. Shef Aldan deb el xizmatida. Charchamang aka. Shvetdan boshlab 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ta mana. 8 ta buqamiz savdo bo'ldi, hurmatli obunachilar. Bunaqa sensatsiya, zo'r savdo bo'ldi mana. 8 ta buqamiz savdo qilishdi. Mana bu ham shvetgacha ekan. Gap bu. 8 buqam savdo bo'ldi. Xudo xolasa. Oga qanchadan bo'ldi bular narxi? Buqalar mana 24 dan bo'libdi donasi, 30 savdo. Mana shama buqalar mana. Harakasini bersin, charchamaydi. Yigirma to'rt milliondan ko'tara savdo.
kanakasi meni zo'r. Bu bizning kanaka bu qanday tortdi, men o'zim. Hurmatli obunachilar, Yangiyo'l buqa bozorida 940 kerak deyshyapti, 45 millionga baraka bo'ldi. 45 millionga bastigira buqamiz. Yeri buqa, uzun buqa. Oga bu smetana bu. Qanaqa zo'r bu? Oqbosh deyshadi. Oqbosh. Vashi yirigi kattasi mana. Bitta baho beringlar akajonlar. Buqani udari zo'r. Gap bo'shin. Otasiga rahmat boqqan odam aka, gap yo'q, zo'r boqqan ekan. Mana, buqa boqda bo'ladi. Assalomu alaykum, hormaylar. Buqam sotilyapti mana. Necha shaka bu jamoa? Necha shaka? Qayerimon? Raisim. Zangat. Ye bitsin zo'r. Qolozi qo'ydinglar? Qancha ro'z aka bunga? Qaytadan so'rasam. Kreditdan bermayapsa? Oyoqdachi. 30 so'ras. Xo'xolis gap. Ye bitsin, tanijonasiz, 30 so'rak bermadiz. Ular qancha qildi oyoqda? 28 ming yetga bermadiz-a? Kreditga ham bermadiz. Qancha berasiz siz? O'z mo'njal bor-da. Mo'njal kelsa jackpot deydi-ku. Gap bo'lmadi. Mol ranglarni ola. Do'xozada taroza qo'ymadi. Chamaysa qancha chiqadi o'kin? 6500. Tepasida 74 tasi. Demak, qiziq qalaga telefon raqam qoldiramizmi? 99. 842 0808 aloqasi qasasmisiz? Hayrli kelgan ashbu qosotiladi. Ko'rib, taroziga qo'yib berasiz, qo'yib sotiladi. Farqi yo'q. Taroziga kelasiz. Agar charchamang, bozorga bersa, kiringiz qara, sog' bo'ling. Hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube ishqibozlari, mana Green Four buqalar sotilyapti. 25 milliondan so'rashyapti donasiga, 6 bosh. Tiniqlari zo'rlar. Oga, siz qancha qilyapsiz? 20 milliondan. Joyingiz. Ko'tara savdo qilyapsiz? 6ta 1, 2, 3, 4, mana 5. 5 tasi akam mana savdo qilyaptilar, xudo xolasi. 6tasi 20 milliondan. 20 million savdo qilsa ham berishmadi. Yo'q, yo'q. Taroziyasi? Taroziga 45 ming, 47 mingdan beribdi. 47 ta taroziga bermayapti, 20 dan oyoqlashmayapti. Ajina qo'ysa qani egasi? Qo'shni. Shetda yurib turadi. Yomonlar tiniq ekan. O'rtacha qancha yuqori ekan bular mana? Kattalari qancha chiqadi? 450 kilodan, mana ular 370 kilodan yuvi ekan. Chiqaveradi, xudo xolasi. Omon xudo bilan. Plus minusi bilan. Ha, plus minusi bilan. Xolam zo'r bo'lgan ekan, otasiga rahmat. Qarang. Hurmatli akalar, hurmatli buqa ishqibozlari, Yangiyo'l buqa bozoridan nomer adinglarni keldi. Bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Tanlab oladigan joylari bor. Oga, charchamanglar, bozoringizni bersa kuninglar xayr bo'lsin. Har shey bo'zar. Charchamanglar aka. Rahmat aka, charchamanglar. Assalomu alaykum, hurmatli hurmatli obunachilar, buqalar savdo bo'lyapti. Qaysi ikkita olaman men bu? Mana. Ikkita olib buqam savdo bo'lyapti ekan. Qancha so'rashadigan narx? 105 dan 20 million bo'lyapti. Akalar, savdo qildi mana. 20 milliondan bo'lyaptimi? Mana ikkita buqa, mana ikkita ola mana. Qo'yib to'laylik o'kman. Ikkita ola. Savdo bo'lyapti ekan bular 20 milliondan qilishyapti, 40 million. 25 dan 50 so'rashyapti ekan. Bu shedagi naysa. Bosh kelasiz. Mana charchamanglar, bozorlarni bersa, oka. Tog'a, assalomu alaykum, mana buqa sotilyapti, qizil buqa. Qancha ro'z soqa bunga? 30 million taroziga qo'yilmadimi? Taroziga qo'yilmadi, yirik buqa mana. Bozor qancha qildi? 28. 28 ga berman. Qayerli moli? Yangiyo'lning mesi buqasi. Aka, bir 600 ga yuki bormi, tirik bormi? Bulasi bulasi. Oka, charchamang, bozorni bersa kuningiz xayrli bo'lsin mana. Buqa olaman deganlarga xudo xolasa zo'rlari keladi. Charchamanglar. Mana buqam sotildi. 20 millionga baraka bo'ldimi? 20 millionga shu buqam baraka bo'ldi mana. Buqani ko'rishlari. To'g'ri chiroyli oldi, chiroyli. Hisoblab oldi ular, malades. Buqalar siro mana. Xudo xolasa.
Angus kimdan Angus? Bilasizmi? Ko'p sizdan ha, ko'p. Qancha so'rayapsiz bunda? 16 so'rayapti, 14.5. 16 so'rayapsiz, 14.5 berma. Qayerda bo'ladi? Frunze. Yangiyo'l. Yangiyo'l. Turajoq qo'ymadinglarmi? Samiz zavod qancha 400 ga chiqadimi? Chiqadi-da. 350 ga to'zi o'rtasi. O'shada tepasi. Ne sotiladi bu? Qaytib raqam qo'yamizmi? Sotib olasiz, bo'ldi aka. Bu jimirish kimdan? Angus kimdan aka? Assalomu alaykum akalar. Xormi, Angus udorlari Yangiyo'l buqa bozorida. Toraja qo'ymadinglarmi aka? Toraja qo'ymadik. Qancha chiqasiz aka bir million? 700 ga atrofida. 700 ga atrofida, plus minusi bilan. Yoshi? 1.5 atrofida Angus bozorlari o'zingizlar ko'ringlar, o'zingiz boqib yaltillab turibdi. Xudo xolasi barakasi bersin. Aka bunga qancha so'rayapsiz? 40 so'rayapman, taroziga 51 qilyapman. 40dan oyoqqa 40 so'rayapsiz, taroziga 51 dan bermadingiz. Ozgina qo'ysa chiqsa berasiz. Talashmaymiz. Barakasi bersin, charchamaydi aka. Qiziqqanlarga nomer qo'yamiz, telefon raqam. 97-li. 119 88 88 aloqa ismingiz? Sherzod. Bundan ham zo'rlari bor. Akamizda bundan ham zo'rlari bor ekan uylarida, yo fermalarida. Oka charchamay bozorida bersin. Greenfold kimdan aka? Greenfold buqalar sotib yo'di mana. Assalomu alaykum, kimdan aka bular? Bilmayman. Egasi yo'q bu odam. Oq buqa savdo bo'ldi, xudo xolasa. Bozorlarni berib sarsamanglar. Bular savdo bo'lib 3-4 gren forma degan topildi oxiri. Qancha bo'ldi aka? 9.5dan oldinda. Toraja qo'ymadi. Yo'q, endi. Oxiri va nihoyat egasi topdik ularni. 19.5dan. Qarasa so'rading, egasi chiqmadi. Barakasi bersin, chiroyli ketdi to'g'ri. Boqasiz. Barakasi bersin, zo'r. Tarjamaylar. Aka mana xudo xolasi toraja qo'yamiz. Akbar aka qancha bo'ldi? 46 dan toraja qo'yamiz xudo mana. 46 dan toraja qo'yilyapti. 380. Qanchadan bo'lishib? 47-dan. Qanchadan? 47-dan ketdi uni. Harakasi. Qo'yibiz. 282. Mana bu qala savdo bo'ldi. Qaysi bir savdo bo'ldi? Mana Mickey Mouse. Qancha bo'ldi? 16.5 ketdi, 16-ga. 6.5. 16.5 bir so'm. 15.70. 11 bilan. Uchrasa sotamiz. Boshqa yo'q. Bugun Madida buqa bozoridagi sotuv savdo tugatdi. Roshan do'stimiz mana bunaqasi buqa do'koni. Gapi. Qachon olib kelsa qo'ygandi endi. Charchamanglar bozorlarni bersin. Qola sir olmadi akalar.
Mana bu bular Green Fora. Green Fora zoti buqa sotilyapti. Qayrimonlar. Shunaqalar bor. Yangi yo'lni mesim qochalar. Xudo xolasa. Yoshga to'lgan bular. Yo'q. To'rtalasi hammi? To'rtalasi. Tu sotilyapti mana. Qancha so'rasizlar bu? 23 dan 13. 28. 28. U yirikroq edi. Taroza qo'ymadingiz. Taroza qo'yilmadi. Demak 23 dan u 28 so'rayapti. Taroza ham berasizmi? Taroza qanchadan bo'ladi? 45 dan bermadi. 45 taroza ham bermadi dedi. Uni o'zingiz chiqib ustingiz berasizlar. Oyada qancha qildi bular? 20.5 qildi uchalasi. 20.5 dan 60 million 61.5. Ma'qulanishi. 24. 25 million. Hurmatli obunachilar, buqa ishqibozlari, buqolaman yakalarimiz Yangiyo'l buqa bozorida. O'zimiz Yangiyo'l buqalar o'zlari uyda xonadon boqilganmi? Buqa boqilgan mana. O'rtacha vazni qancha bularning? 400 kg mi? 500 kg. 500 kg. 400 bizning o'rtasida. 400 kg. Qolaman degan nomer qoldiramizmi telefon raqamini? Aytinglar. 97-lik 885 37 aloqa chiqasizlar, mana shu buqalar sotiladi. Ismingiz kim? Olmos. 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 Olmos boy. Charchamanglar, bozorlaringiz guringlarga sog' bo'lsin. Bu yerni o'zman.